Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna... ta'minlaydi. Demak, yangi muhit, yangi fikr hamda yangicha odam ijrosida boshladik. O'g'lim, biz sen bilan internetdagi xavfsizlik to'g'risida gaplashib olishimiz kerak, deb o'g'limning yoniga o'tirdim. Uning noutbuki ochiq, kompyuterda esa Counter-Strike o'yinini o'ynamoqda edi. Uning bor e'tibori ekrandagi virtual harakatlarga qadalgandi. Go'yoki meni gaplarimni eshitmagandek tutardi. O'g'lim, mana shu o'yiningni bir daqiqa to'xtatib tura olasanmi? U noutbukini qattiq yopib menga qaradi. Dada, menga yana bir ahmoqona ertak aytib bermoqchimisiz? Nima? Men o'zimni xafa bo'lgandek ko'rsatdim, keyin kulib yubordim. Senga hikoyalarim yoqardi deb o'ylardim. O'g'lim jinu alvasti, mahluq turonlar haqida aytib bergan ertaklarimni eshitib katta bo'ldi. Boshqa ota-onalardan farqli o'laroq, men bolamni qo'rqmaslikka hamda botirlikka o'rgatish uchun qo'rqinchli hikoyalardan aytib berardim. Sizga bu g'alati eshitilishi mumkin, lekin men qo'rqmaslikka yetaklovchi omillardan biri dahshatli hikoya eshitish deb bilaman. Menga o'xshagan yolg'iz otalar qo'llaridan kelgancha bola tarbiyalashadi axir. Dada, men u hikoyalaringizni 6 yoshligimda yaxshi ko'rar edim. Biroq endi men ulg'aydim. Ular meni qo'rqitish o'rniga kulgimni keltiryapti. Agar internet haqida hikoya aytmoqchi bo'lsangiz, uni juda ham qo'rqinchli qilib ayta olasizmi? Men o'g'limga ajablanib qaradim. U qo'lini qovushtirgancha so'zda davom etdi. Dada, men 11 ga kirdim. Men o'zimni qo'lga ola olaman. Men darrov tushundim. Demak, o'g'lim har qanday hikoyani eshita olaman demoqda edi. Men bundan ancha xursand bo'ldim. Chunki men yuragimda tugib qo'ygan hikoyamni aytish payti kelgan edi. Mayli, bir urinib ko'raman. Va nihoyat men o'z hikoyamni boshladim. Bir paytlar bu yorug' zamonda Ibrohim ismli bola yashagan ekan. O'g'limning yuz qiyofasi uni bu hikoyaning bunday boshlanishidan qoniqtirmayotganligini ta'kidlardi. Menimcha u yana bir ahmoqona ertak deb o'yladi shekilli. Ibrohim internetdagi o'z tengxo'r bolalari bilan birga turli o'yinlar o'ynar, forum va chatlarda qiziq va maroqli suhbatlar olib borar edi. Kunlardan bir kuni u 11 yoshli Devil, ya'ni Iblis niki ostidagi bola bilan tanishib qoldi. Bu laqab unga hech qanaqangi shubha uyg'otmadi. Chunki hozirda yoshlar uchun bunaqangi notabiiy laqablar odatiy holga aylanib ulgurgandi. Vaholanki o'zining ham internetdagi laqabi Kon, ya'ni firibgar edi.
ularning ikkalasiga ham bir xil janrdagi video o'yinlar, multiseriallar yoqardi. Bir-birlarining hazillariga chindan quvonishib, kulishib, yangidan-yangi o'yinlarni birga o'ynashardi. Bir necha oy davomida ular bir-biriga o'ynayotgan onlayn o'yinida ko'plab sovg'alar jo'natdi. Bu juda ham quvnoq sovg'alar edi. Ibrohimning tug'ilgan kuni kundan-kunga yaqinlashar va Devil o'z do'stining tug'ilgan kuniga real hayotda juda ham ajoyib sovg'a jo'natishga qaror qildi. Ibrohim agar uning do'sti begonalar yoki kattalarga aytmaslikka va'da bersa, sovg'ani qabul qilib olish uchun o'z uy manzilini berishini aytdi. Devil hech kimga, hattoki o'z ota-onasiga ham manzilini aytmaslikka qasam ichdi va sovg'ani tayyorlashga kirishdi. Hikoyani biroz to'xtatib o'g'limdan so'radim. Nima deb o'ylaysan, o'g'lim? U begonalarga o'z uy manzilini berib yaxshi ish qildimi? Yo'q, dedi u boshini silkitib. Boshida hikoyaga qiziqmagan o'g'lim endi uni davomini sabrsizlik bilan kutardi. Ibrohim ham xuddi shunday o'yladi. U hayotda hattoki yuzini ham ko'rmagan odamiga o'z uy manzilini berganidan qo'rqayotgandi. Tunga kelib u o'z o'rniga yotganda aybdorlik hissi uni butkul chulg'ab oldi. U ertagayoq bo'lib o'tgan voqeani ota-onasiga aytishga qaror qildi. Albatta jazo og'ir bo'ladi, ammo baribir ko'ngli ancha yengil tortadi. Tungi soat 2:00 uni uydagi shofonlar uyg'otib yubordi. Ibrohim uydagi tovushlarga quloq soldi. Negadir yuvinish xonasida kir yuvish mashinasi ishlab, uyning tashqarisida daraxtlar shamol ta'sirida deraza oynalarini tirnar. Uning kichkina ukasi tinmay yig'lardi. Bularning barchasi yarim tunda. Va nihoyat yo'lakda og'ir qadam tovushlari eshitildi. Dada, hayajon ila baqirdi bolakay. Sizga bir narsani aytishim kerak. Uning otasi eshikni qiya ochib, juda ham g'alati, tushunarsiz tarzda kallasini ko'rsatdi. Qorong'uda go'yoki uning og'zi lang ochiq, ko'zlari ham nursiz ko'rindi. Labbay o'g'lim. Uning ovozi ham g'alati eshitildi. Ibrohim ko'rpani iyagigacha tortib, "Ahvolingiz yaxshimi dada?" so'radi bolakay. "Ha," dedi. Uning dadasi qandaydir o'ziga xos bo'lmagan ovozda. "Oyim oldingizdami?" "Men shu yerdaman." Onaning boshi dadaning boshi ustida paydo bo'ldi va qanaqangidir soxta ovoz bilan ona gapira boshladi. "Men shu yerdaman, o'g'lim. Nima? Sen bizga Devil laqabli bolaga o'z uy manzilingni berganing haqida aytmoqchimisan? Axir biz senga aytganmiz-ku, internetda hech kimga o'z uy manzilingni bermadi. Uning nima qilganini bilasanmi? U yarim tunda uyimizga bostirib kelib, dadang bilan meni kallamni chopib olib tashladi. U hech qanaqangi sening tengqur bola emasdi. U barchasini sen bilan o'ynash uchun qilgandi." Yuziga niqob taqqan semiz kishi eshikni ochdi. Uning qo'lida ikkita chopilgan kalla turardi. Kishi boshlarini polga tashlab, katta boltasi bilan ichkariga kirganda, Ibrohim dahshatdan qichqirib yubordi. "Mening o'g'lim ham yuzini qo'llari bilan berkitib qichqirib yubordi. Biroq men to'xtatishni xayolimga ham keltirmagan edim. Ertakni boshladimmi? Demak, uni oxirigacha yetkazishim kerak." Bir necha soat davom etgan qiynoqlardan so'ng qotil Ibrohimni chopib tashladi. Uning qichqiriqlari mana shu xonadon qariga singib ketdi. Oraga cho'mgan sukutdan qotil qo'shni xonadan kelayotgan yig'ini eshitdi. Boltani Ibrohimning jonsiz tanasidan sug'urib oldi. Juda ham maroqli lahzalar yaqin edi. Mana shu paytgacha go'dak o'ldirmagandi. Ibrohimning murdasini qoldirib, u bolalar yotog'iga kirib, krovatga yaqinlashdi. Go'dakni qo'liga olib, uni tekshira boshladi. Bolaka yig'lashdan tinib, qotilning yuziga termuldi-da, mayin jilmaydi. Qotil shu lahzagacha go'dakni qo'lda ko'rmaganiga qaramasdan, bolani ohista allalab,
qonli qo'lini ko'rpaga artib, go'dakni boshini siladi. Salom mutvoy. Dedi u ohista, uning qalbidagi yovuzlik erib, mehr tuyg'ulari jo'shira boshladi. U uydan mana shu go'dakni olib chiqib ketdi. Bolaga Temur deb ism qo'ydi va uni o'z o'g'lidek mehr berib katta qildi. Men hikoyamni tugatdim. O'g'lim dag'dag' qaltirardi. U arangina qo'rquv ichida so'radi. Biroq axir dada axir mening ismim ham Temur-ku. Men unga bir jilmayib boshini siladim. Xuddi shunday o'g'lim. Kompyuter o'yinini ham unutib, Temur o'g'lim ho'ngrab yig'lagancha o'z xonasiga chiqib ketdi. O'ylashimcha bu hikoyam o'g'limga juda ham yoqqan edi.